Barchaga assalomu alaykum. Siz O'zbekcha YouTube kanalini tomosha qilyapsiz. Ilgari Assiriyada Arslon burji buyuk olov deb nomlangan. Egizaklar burji belgisi qardoshlar o'rtasidagi muhabbat timsoli sifatida e'tirof etiladi. Eng kuchli burj belgilari qo'y, arslon, tog' echkisi va chayon hisoblanadi. Ular orasida eng zo'ri esa qo'y burji ekan. Qisqichbaqa burji ostida tug'ilgan ayollar turmush o'rtog'iga eng sadoqatli xotin hisoblanar ekan. Baliq burji ostida tug'ilganlar samolarda parvoz qilishni xush ko'rishadi. Qo'y burji ostida tug'ilganlar ehtirosga boy insonlardir. Chayon burji vakillari esa juda ayyor, sotqinlik, hasadga moyil bo'ladi. Parizod va buzoq burji ostida tavallud topganlar sadoqatga tengsizdir. O'qotar burji vakillari jozibali insonlar sifatida allaqachon tan olingan. Xudbunlikda arslon burji vakillariga yetadigani yo'q. Dohiylarning aksariyati asosan qovg'a burji ostida tavallud topganlardir. Buzoq burjida tug'ilganlar semirishga moyil bo'lishar ekan, chunki ular mazzali, kaloriyaga boy taomlarning ishqibozi sanalishadi. Parizod burjida tug'ilganlar yillar o'tgani sayin atrofdagilarga nisbatan negativ munosabatga ega bo'la boshlaydi. O'qotar burji vakillari qarish haqida hech qachon o'ylab ko'rishmaydi. Chayon burjida tug'ilganlarning aksariyati boshqalar uchun o'ta zararli energetikaga ega. Qo'y burji vakillarining deyarli barchasi xiyonatga moyil odamlar bo'lishadi. Bugungi videoroliklarimiz shulardan iborat edi.